Salom, yozgi qorong'uqda navbatdagi mazmunli kun. Ha, biz shoshapmiz, chunki har bir daqiqamiz qadrli. Qiziqarli seminar, treninglar, aktiva va taqdimotlar, sport musobaqalari va unutilmas bayram dasturlari bularning barchasiga ishtirok etmasdan bo'lmaydi. Chunki kelajak ovoz yozgi qorong'uqda faqat eng iqtidorli, eng tashabbuskor zamonaviy yoshlar yig'ilgan. Kelajak ovozi 2013 yozgi o'quv oromgohi eng shijoatli, eng iqtidorli 700 nafar yoshlar uchun chinakamiga mahorat maktabiga aylandi. Shu o'rinda lavhamiz qahramoni fotosuratchi Sardor Anvarovga ham. Qahramonimizning navbatdagi fotoreportajida respublikamizning tajribali murabbiylari va xorijlik yetakchi mutaxassislari tomonidan olib borilayotgan mahorat darslari va amaliy mashg'ulotlar aks ettirilmoqda. Har kuni kundan kunga o'z tajribamni oshirib bormoqdaman va shu bilan birga seminar treninglarni suratga olish bilan birga o'z ishlarimni yengillab bormoqdaman. O'z iqtidorini fotoreportajlari orqali yaqqol namoyon etayotgan Sardorning o'rtoqlari uni shunday ta'riflaydi. Sardor bilan fotograf sifatida ko'pincha gazetada birga ishlashga to'g'ri keladi va shuni aytishim mumkinki, Sardor har doim berilgan topshiriqqa o'zgacha yondashadi, ya'ni ijodiy. Nafaqat berilgan topshiriqqa fotografning nigohi jihatidan, balki unga o'sha materialimizdan kelib chiqqan holda o'zini g'oyalarini qo'shib, uni yanada boyitadi. Hamda har bir topshiriqni o'z vaqtida bajarib, o'zgacha bir tarzda namoyon qilishga o'rgangan. Sardor Anvarov bosma jurnalistika yo'nalishining a'zosidir. U va 40 nafar tengdoshlari tomonidan tayyorlanadigan fotoreportajlar Nishonda va Times nomli gazetalarda chop etilmoqda. Mazkur gazetalarda oromgohning har kunlik faoliyati muntazam yoritilib boriladi. Chop etilgan maqolalarda ishtirokchilar tomonidan erishilayotgan yutuqlar va kamchiliklar o'rin oladi. Mana bugun Nishonda gazetamda birinchi soni chop etildi va bunda meni suratlarim o'rin olgan va reportajlarim ham chop etilgan va bundan meni do'stlarim juda ham xursand. Biz kelgusida gazetalarimiz sonini oshirib boramiz va undagi suratlar va reportajlarning bundan ham yaxshiroq ko'rinishda bo'lishga harakat qilamiz. Tajriba, mahorat albatta shakllanadi. Chunki kelajak ovozi yozgi o'quv oromgohi yoshlarning o'z kasbiy bilim va malakalarini yanada oshirib, yangi cho'qqilarni zabt etishlari uchun o'ziga xos maydonga aylandi desak, mubolag'a bo'lmaydi. Behruz Nabiyev, Elbek Musayev, kelajak ovozi yozgi o'quv oromgohidan maxsus tayyorlandi. Oshxona biz uchun energiya olish bazasi. Ertalabki badan tarbiyaga, seminarlarga sal bo'lsa ham kechga qolishimiz mumkin. Lekin bu manzilga kechga qolganlarni deyarli uchratmaymiz. Gapingizga qo'shilaman, lekin oshxonaga faqatgina ovqatlanish uchun emas, balki o'z fantaziyasini amalga oshirish uchun ham imkoniyatlar bor. Ko'rmasdan ishonish qiyin. Unda men shoshildim. Mazali shirinlik tayyorlash uchun har bir oila oshxonasidan topish mumkin bo'lgan un, suv, tuxum kabi qator masalliqlar barobarida eng muhim sir biroz tajriba va o'ziga xos ijodkorona yondashuv talab etiladi xolos. Kelajak ovoz 2013 yozgi o'quv oromgohi doirasida ilk bor o'tkazilgan pazandalik mahorat darslari orqali ishtirokchilar sirni anglashga va amalda qo'llab ko'rishga muvaffaq bo'lishdi. Men avvaldan pishiriqlar tayyorlashni yoqtiraman. Internet saytlarida e'lon qilingan tanlovlarda foto orqali ishtirok etganman. Shunda do'stlarim internetda o'z sahifamni ochishni maslahat berishdi va 2010-yildan buyon o'zimning alohida pazandachilik sahifam mavjud. Hozirgi jarayonda qizlarga tayyor pishiriqlarni chiroyli va noodatiy bezatish vazifasini topshirdik. Yoz mavsumligi sabab asosiy bezak vositalari mevalarni tashkil etdi. Pishirib olingan massani rangin kremlar bilan bezatish jarayoni dugonalar davrasida yanada zavqli. Ayniqsa bu bezaklar nafis, betakror va mazmunli bo'lishi vazifa qilib berilgan bo'lsa. Сегодня у нас шоколадный соус для среди ингредиентов. Им можно украшать фрукты сверху поливая. Hali umumlashtirilgan fikrlar mahsuliga ajoyib nom ham qo'yish kerak. To'rt guruhga bo'linib ishlagan qizlar garchi turfa yo'nalish qatnashchilari bo'lishsa-da, bir umumiy jihat ularni birlashtiradi. Barchasi bosma, internet va yoki telejurnalistika vakillari, umidli jurnalistlar.
oromgohga o'z sohalari sirlarini o'rganishni maqsad qilib kelgan muxbirlar mahorat darslaridan kundalik turmushda ast qotadigan uy-ro'zg'or bilimlarini ham o'zlashtirib oldilar. Buni bir o'q bilan ikki quyonni urish deyishadi. Shirinlikka yoqimli ta'm, chiroyli ko'rinish baxsh etishda yoz quyoshidan bahra olib pishgan turfa mevalarga yetadigani yo'q. Ularni istalgan shakl shamoyilga keltirish pichoqning xizmati va pazandaning fantaziyasiga bog'liq. Va nihoyat shirinliklar tayyor. Bosma jurnalistika vakillarining guli, internet jurnalistlarining biz bir jamoa, biz bir oila tortlari ko'rinish borasida bir-biridan sira qolishmaydi. Telemuxbirlar esa hatto pazandalik namunalarining nomiga ham ijodiy yondashishdi. Ijodiy telbalik. Taassurotlar avod darajada. Negaki biz shuncha qizlar orasida o'zimizni ham hunarimizni ko'rsatdik. Bu albatta katta bir imkoniyat demakdir. Ana endi mahorat darsi, pishir kuydir jarayonlari bilan esda qolarli bu kunni shirin xotiralar uchun fotosuratlarga muhrlamoq kerak. Yoshlar telekanalining a'zolarining seminar trening dasturlari kundan-kunga qiziqarli tus olmoqda. Yangi bilimlarni egallash orqali telesohaga kirib kelayotgan do'stlarimiz 38 ta stand-up, 18 ta informatsion lavha va 16 ta vox pop, ya'ni ijtimoiy so'rovnoma tayyorlashga erishdi. Masalan, men ham talabaman. Talabalik paytida mazaka o'qigan yaxshi. Agar oilaviy sharoitidan kelib chiqadigan bo'lsak, ishlagani ma'qul bo'lishi mumkin. Ish qilaman deb turib, o'qishdan kechib olish kerak emas. O'z sohasi bo'yicha ishlasa, bu nur ustiga a'lo nur bo'ladi. Ham o'qiydigan, ham ishlaydigan insonlar doim ish rejasi, kun tartibi doim reja bilan bog'liq bo'ladi. Ular vaqtni to'g'ri taqsimlay olganligi uchun ham o'qishga, ham ishlashga imkon topishadi. Menimcha, o'qish kerak. Agar o'qishni ham eplab qo'ysa, ishlashga qarshi emasman. Yaxshi yashash uchun albatta ishlash kerak. Katta odam bo'lish uchun o'qish kerak. Iloji boricha ishlab o'rgangan ma'qul. Bir tarafdan bu amaliyot bilan nazariyani bittada borishga yordam bersa, ikkinchi tarafdan qiynab qo'yadi. Nimaga deganda, har ikkalasini bir xil to'borish qiyinroq. Har qanday oromgoh maxsus guruh shiorlari bilan qiziq. Biz esa o'quv oromgohimizda har kun yangraydigan qichqiruv shiorlari reytingini tuzib chiqdik. Odatda oromgoh guruhlarining chaqiruv shiorlari o'ziga xos, jarangli va albatta esda qolarli bo'lishi lozim. Bu orqali jamoadoshlar orasida ahillik, birdamlik va bir oilalik muhit vujudga keladi. Kelajak ovozi yozgi o'quv oromgohida har bir yo'nalishning alohida shiori bor. Biz esa quvnoq beshtaligimiz orqali eng yaxshi shiorlar ketma-ketligini tuzib chiqdik. 5-o'rin dilemma. Dilemma bo'lsa, dilemma seta, dilemma seta, qisqasiga. Mabedda bo'lsa, dilemma, dilemma, dilemma. 4-pog'onada yosh tadbirkorlar maktabi. Madaniyat va san'at yo'nalishi kuchli uchligimizning 3-o'rnini band etmoqda. Biz kelajak yulduzlari, yurtimiz o'g'lonlari, yurtimiz o'g'lonlari. Madaniyat va san'atda, madaniyat va san'atda tengi yo'q yulduzlari, tengi yo'q yulduzlari. Madaniyat va san'at, madaniyat va san'at, madaniyat va san'at. Axborot texnologiyalar yo'nalishi faollari 2-o'rinda. Kelajak ovozi o'quv oromgohidagi eng mashhur shior kelajak lingvoga tegishli. We are just as like no one. You cannot remember us. You cannot remember us. We are gonna hit the glass. We are gonna hit the glass. Oh, Lingvo!
Kechagi shou hali ham esimda. Oromgohimiz haqiqiy jahon estrada maydoniga aylandi o'ziyam. Tag'in maqtanyapti demang-ku, bunaqasi kamdan kam. O'zbek va jahonning eng mashhur yulduzlari bilan birgamiz. Sababi kelajak ovozi 2013 yozgi o'quv oromgohida KO Star show dasturi. Sahna orti jarayonini kuzatish zavqli, chunki sevimli estrada yulduzlarining yangicha qiyofasini uchratish mumkin. Shuning uchun bo'lsa kerak, tomoshabinlar auditoriyasi ham ularni ishtiyoq bilan kutishdi. O'zbek, Sharq va G'arb estrada vakillari birlashgan shou Oromgoh tarixida har yili muhrlanadi. Nahotki, Psay bugun Lochin Oromgohida. Assalomu alaykum. Hello all those people, all those student in this leisure in Kilajago over there 2030. I'm Psay and I'm congratulations. Qoyil, qoyil. Kuzatamiz. Yilning eng shov-shuvli loyihalaridan biri Kelajak Star loyihasini ko'rganimizdan bag'oyatda xursandmiz. Konsert boshlanar ekan hakamlar hay'ati a'zolari tomonidan o'rnatilgan nizom barchaga eslatib o'tildi. Jamoa sardorlari kun avvalida qur'a tashlash usuli orqali taqlid qilinishi kerak bo'lgan xonandalarni tanlab olishdi. Unga ko'ra ekran grafikasi har bir chiqishda maksimal 7 nafardan iborat ishtirokchilar jonli ijro va fonogramma orqali yumoristik ko'rinishda qatnashishi belgilangan. Shu mezonga amal qilgan tarzda har bir yo'nalish a'zolari 5 ballik sistema asosida baholab borildi. Eng qizig'i konsertdagi chiqishlar bor yo'g'i 2 soat davomida tayyorlangan. Bu esa qisqa vaqt ichida ishtirokchilarning tasavvurini kengaytirish bilan birgalikda ularning raqs hamda qo'shiq ijrochilik mahoratiga qay darajada ega ekanliklarini ko'rsatadi. Bola bo'yi juda ham qiyin ekan. Mana taxminan 20 daqiqadan beri o'tiribman. Yoshlar studiyasi yo'nalishi sahnaga Rossiyaning taniqli pop musiqa qiroli Filipp Kirkorovni olib chiqishdi. Я Филипп Киркоров, очень рад, что сегодня нахожусь именно в этом лагере, и я очень рад, что я буду участвовать именно в этом концерте. Честно говоря, я поражен вот этими условиями, которые создаются для молодежи. Да, дорога составила немного трудностей, но я думаю, вот это все того стоит. И я желаю много успехов всем этим молодым людям и добиться такого же успеха, как я. Я же все-таки Филипп Киркоров. Yakuniy ballar natijasiga ko'ra, birinchi o'rinni bosma jurnalistika yo'nalishi faollari qo'lga kiritishdi. Shuningdek, ikkinchi hamda uchinchi o'rinni egallagan jamoalarga KO Star tanlovining maxsus statuetkalari ham topshirildi. Bu tadbirlar iloji bo'lsa har kuni uni uyushtirgan yaxshi deb o'ylayman. Nima deysiz, bir xil aktivistlarimizni talantlari namoyon etiladi va mana shu tadbirlar orqali odam aktivistlarimiz o'zini erkin his qilishni boshlashadi. Qiziqarli va esda qolarli ruhda kechgan tadbir tomoshabinlar uchun a'lo kayfiyat ulasha oldi deyish mumkin. Sababi ishtirokchilar mahoratiga asosiy baho berish aynan tashrif buyurgan kecha mehmonlari zimmasida edi. Baxtiyor Safarov, Abbos Nabiyev, Kelajak ovozi 2013 o'quv oromgohidan maxsus tayyorlandi. Oromgohimizda qiziqarli hayot jo'shqinlik bilan o'tmoqda. Yoshlar shaharchasidagi takrorlanmas voqealar har doim bizning diqqat markazimizda. Hozircha xayr.